eng katta tadbirkorlik Allohni o'zimizga sherik qilib turib tadbirkor bo'lishimiz, tadbirkorlik qilishimiz. Qanday qilib bo'lish mumkin bu narsa? Keyingi paytlarda xalq orasida bu narsa juda ham sekin-sekin tushunganlar ko'payib qoldi. Bir ishni qilishdan avval Allohim agar menga mol-u dunyoni halolidan barakalisidan bergin va shu bergan mol-u dunyoyingdan bir qismini seni rizoliging uchun ishlataman deb turib avvaldan qasd qilib ana undan keyin ish boshlashdik. Qandoq ham yaxshi. Qandoq ham yaxshi. Bir inson aytadi, biz o'zimizga yaqin bo'lgan inson Maqsudjon akamiz ularlar ismlarini aytaversak bu ibrat uchun bo'laversa kerak. O'zlari shu mashina bozorida ishlardilar-ku. Sherigim juda bir insofli, diyonatli inson, juda ham omonatdor, halol pokiza ibodatli inson. Bir kuni kelib Maqsudjon aka shu uchinchi bir sherik qilsaychi o'zimizga deb qoldi. Avvaliga tushunmadim. Keyin bilsam, topadigan foydamizdan bir qismini Alloh yo'liga shu yetim yesir bo'ladimi? Qiynalgan bo'ladimi, musofir bo'ladimi, shunaqa joyga bir Allohning rizoligi uchun sarflasak, topgan foydamizdan deb menga maslahat berdi. Keyin o'ylab qarasam, juda ham chiroyli fikrni aytgan ekan. Shuni niyat qilganimizdan beri o'zi ishlarimiz avvalgiga nisbatan 3-4 marotaba yaxshilashib ketdi. Yaxshi tomonga o'zgarib, rivojlanib ketib qoldi. Foyda ko'proq ko'radigan bo'ldik dedi. Ko'proq ehson qilyapmiz, lekin baribir yana qolgani ham bizga avvalgidan ko'p foyda qoladigan bo'lib qoldi dedi. Tadbirkorlar bor, ishlab chiqaradiganlar bor. Hozir ko'payib qolishi sekin-sekin. Ibrat uchun gapiramiz. Qoladigan foydadan bir qismini Allohning rizoligi uchun sarflayman deb avvaldan niyat qilib turib qilishdik. Qandoq ham yaxshi. Shu dunyoni o'zida turib Allohning rizoligi uchun oxiratga zaxira qilib jo'natib turishdik. Alloh bergani bu. Alloh bergan ne'mat.